Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Mana ulamalar davom etyapti, boshladik. Ulamadonlar reklamalik pauza mana. Olmalarimizni qarang, buni qarang. Xohlasa mana ulamalarni ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar. Mana shu usulda hozir ko'rsataman qanday qilib ulaganimizni. Kuzatib boringlar. Malada esdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz do'stlar. Barcha do'stlarga ashirlagandan alanga salom. E'tiborlashingiz uchun rahmat. Hurmatli o'rtoqlar, yana ulamalar haqida ulamalar başlandı. Üzüm, şaptalı, olma, bexa, nok, örik, sliva, o'sha qoralı deydi qaydalardadir. G'aynoli. Hamma narsani hozir ulash boshlandi sharoitga qarab. Mana o'sha hozir oddiy usul, bu usul ham yana shaptalı ulaymiz buni. Boshqa usul ham bor edi. Avval assalomu alaykum o'rtoqlar, shoshilib qopman. Barcha obunachilar, yangi kirganlar xush kelibsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qardosh, qo'shnilarimiz Qirg'iz, tojik, o'zbek vatandoshlar, turkman, Turkiston, Qozog'istondagi barcha do'stlar va musobirdagi do'stlarimizga ashurlagidan alangali salom. Mana ulamalar hozir juda ham qizg'in boshlandi. Xudo xolasa hozirdan boshlab sentyabrda oxirigacha bo'laveradi. Bultur o'sha bu yana oldingi videoda aytdim, dehqonchilikda o'sha ajoyib nimalari bor. U dehqonchilikda bitta standart, masalan, oddiy misol, masalan bitta mashinani boltga ekasi bo'lsa, bitta standart boltga ekasi tushadi xolos. Shundan boshqa narsa tushmaydi, masalan, bitta razmer, lekin dehqonchilikda bu tomonidan ham tushaveradi, yonidan ham tushaveradi, tagidan ham, tepasidan ham, har tomonlama. Dehqonchilik qiziq narsa, juda ham mo'jiza. Mo'jizaviy kasb, mo'jizakorlar kasbi dehqonchilik, chunki mana o'tgan yili o'sha eng kichkina o'sha hozirgi usul, hozirgi ulama usulim uzumni ko'rsatganimda qanday paydo bo'ldi? O'sha eng zoddor nimalarim bor edi. O'sha olxo'r. Uni ulash kerak edi. Unga material yo'q, shoptoliga ulasa bo'ladi olmani. Shoptoli, endi mana olxo'r, shoptoli, bodam, o'rik bir-biriga qarindosh. To'rovni bir-biriga ulasa bo'laveradi. Yana bir narsa e'tibor beringlar, shoptoliga hozir olxo'ri ulasalaringiz bo'ladi, bodam ulasalaringiz bo'ladi, o'rik ulasa bo'laveradi. Mana endi ularni alohida ko'r. Mana o'sha eng kichkina mana shundaqa juda ham kichkina nima edi. Shunda kichkinaroq tanachasi edi. Uni yorib turib ichiga T qilib pindi kirgizish muammo narsa, juda ham kichkina uni operatsionniy ish edi. Keyin hozirgi qilgan usulni qo'lladim va zo'r natija berdi. Hozir ashy orada qolib ketibdi, ashqovoqda edi, o'sha ulamalar effekt bergan. Endi hozir ashqovoqni ichiga kirsam, ashqovoq qurib qoladi. Qishki ashqovoq yelmay qoladi. Shuning uchun hozir shuni ko'rsataman mana. Mana shu nimalar, mana. Hozir olamiz. Hozir. Mana. Xo'sh. Mana bo'lsa. Mana shuni olamiz, mana. Mana shuni olamiz mana hozir, mana shipindagi. Shuni olamiz mana hozir. Mana. Mana shu orasi meva hosil qiladigan pindiklar ko'rinib turgan bo'lsa. Mana. Shuni olamiz sekin. Bismillahirrahmanirrahim. Mana. Mana oldik. Mana albatta mana u oq tanasi chiqsa ham bo'laveradi, hech narsa qilmaydi, mana oqarib qoladi. Mana. Ashuncha olinadi, o'sha tanasidan ham olinadi, qara qoladi. Bizga mana bu indikator vazifasini bajaradi. Buni hozir ko'rasizlar. Mana buni hozir buni probaga o'zim mana unga ko'rsatyapman mana hozir. Tak, men mana unga ulayman hozir.
Mana. Hazır. Mana shu yerga ulaymiz hozir. Mana. Mana shu yerdan ham anova e'tibor bersak, shunga mos qilib olish kerak-da mana. Mana. Shunga yarasha olishimiz kerak. Shunday qilingki, mana shu shunga mos bo'lsin mana olgan joyingiz. Jelatelni mana. Bismillahirrahmanirrahim. Qani bilamiz. Toshni oldimmi yo kamchiligi bormi? Qani? Mana. Rosa razmerda olibman. Haqiqiy usta bo'libman. Buni qarang mana. Toshni shuni olibman. Mana. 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 Tanasi. Mana. Endi buni mana shu 10 poyizlik asalli suvga mana botirib olamiz. Mana. Suvga botirdik asalli suvga. Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Mana suvga botirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu tartıp sıkıp uğrarlar. Qancha tortib bilasiz shu havo kirmasa yaxshi. Mana hozir ustiga yana bitta kontrolni qilib o'rab qo'yamiz. Bizda hech kim so'kmaydi chunki nima bo'lgani yaxshi. Hay. Mana yana hozir kontrolni berib qo'yamiz. Yana berib ko'ramiz. Hech kim so'kmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Buni har qanday odam qilsa bo'la oladi. Yoshi kattalar ko'zini taqib qilsam bo'ladi. Eng oson usuli shu. Chunki oldin orasiga olib kirib yurardik, ucha nimaroq edi. Yoshi katta odam ko'zoynak bo'lish kerak albatta. Bunga ko'zoynak kerak emas, mana tashqarida ko'rinaveradi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Ana endi keldi bo'ylar, bizni sharmanda qilmagin, ko'kargan, seni shuncha odam ko'rib turibdi. Mana. Mana. Mana shu.
Ana o kendik mana. Ana. Ana şu indikatör bizge mana. Bu indikatör bizge mana. Mana o kendik mana. Şu eğer 10 gün 15 gün tursa bu yüzden pişken bolardı mana. Ucu körünadı. Zeliyon ni bolup turardı. Nimalar. Ana xudo xolasa nimani ko'rsatdik mana shoptolning o'rtoqlar. Bu keyingi usulni yana ko'rsatamiz xudo xolasa. Hoş. Mana. Hurmatli o'rtoqlar. Ha, bizim mana olmazorlarimizdan ham salomlar. Mana oddiy usulni qo'lladik. Sizlar ham buni har bir inson qo'ldan keladi. Shuning uchun hozir keyingi usulini albatta keyingi nimalarda ko'rsatib boramiz. Hozir eng oson yo'li buni hamma qilaveradi. Yoni olasiz shunda yopishtirib qo'yadi. Chunki o'tgan yili o'sha aytdim-ku. Eng kichkina nimani ham ulasa bo'lar ekan, hatto mana shunchalikni ham ulasa bo'lar ekan. Mana hatto mana shunchalik kichkina shunga ham ulasa bo'ladi. Shunda yonini olasiz, kichkinani yopishtirib baylab qo'ysiz bo'ldi. Bultur shunday qilib ulgimay qolgan edim, taxmindan qilgandim, duo qilib, lekin effekt berdi. Endi buni mana qo'rqmasdan sizlarga ko'rsatyapman. Shuning uchun omon bo'ylar. Malades esdan chiqib qo'yapti. Javob berilmasa xafa bo'lmanglar. Ko'chat bo'yicha xudo xolasa oktyabr, noyabrda alohida xabarlashamiz, e'lon beraman. Unda albatta zakazlarni qabul qilamiz xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Maladeyesdan chiqmasin. Nima deyman endi? Hamma do'stlarga ashurlagidan alangali salom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'sh, mana bizi olmalarimiz mana. Bu pişti bana.